Narxiga ta'sir qilmagan holatda Unicam kondensatsion gaz qozonlarimiz uchun bitta qo'shimcha kiritdik. Endilikda, o'rtoqlar, komplektida mana shunaqa переходник idan qo'shib beramiz. Va bu uchun sizlar ortiqcha to'lov qilib yurmaysizlar. Gaz qozonlarimizni ham narxini oshirib qo'ymaganmiz. Eski narxda turibdi va albatta komplektiga bepul переходник qo'shib beriladi. Savol bo'lishi mumkin, qaysi modellar uchun bunaqa переходник dan qo'shib beriladi? Unical kondensatsion gaz qozonlarimizdan 24 kilovatdan boshlab 35 kilovatgacha bo'lgan modellariga, xoh u bir konturli bo'lsin, xoh ikki konturli bo'lsin, hammasi uchun qo'shib beriladi. Bu переходник imizni do'konchilar, ustalar va uy egalari uchun albatta o'ziga yarasha qulayliklari bor. Do'konchilarimizda, masalan, ortiqcha qog'ozbozliklarsiz переходник larni ro'yxatlarda yozib o'tirishmaydi. Ustalarimiz esa albatta переходник bo'lmagani uchun muammoga yechim sifatida qanaqa ijodlar qilib vaqtligini ketkazishmaydi, balki albatta переходник bilan ishlagan oson va yengilgina bitadi. Uy egalari uchun esa gaz qozonlari uzoq yillar sifatli va albatta bardavom xizmat qiladi. Gaz qozonlarimizni narxi, xarakteristikasi va boshqa modellari bo'yicha o'zinglarni qiziqtirgan savollarni izohda yozib qoldirsanglar, biz sizlarga aloqaga chiqib to'liq ma'lumot beramiz. Videoni esa shunaqa gaz qozonlarni qidirayotgan tanishlarga yuborib qo'yinglar, albatta foydasi tegadi.